Bola qizlarni olib chiqma bizga. Вообще tomi ketgan, alkash shunaqa qizlar olib chiq. Bugun Ichib ichadigan qolib, dumalasin. Kuliblar Shanba bor. kuni klubga boraylik, Azamat aka. Yep, san bilan yuraverib ajrashib ketmang yana. Kulibma kulib. Ali Balatga ham olamiz. Uringlar, do'stlar, bitta uringlar. Uringlar, hazil huzul o'zini yo'liga. Bitta 5. Azamat aka, mani yutish qiyin, man ancha munchasini o'g'irlab kelolmas, siz kim bo'lib qolibsiz? Nega mana shu raund san yutaman? 0-0 hali счёт ing. Agar yutmasangiz, borganimda пиздец. Nimaga eriksan? Qayerga boramiz o'zi? Farqi yo'q. Bo'ldi, любой o'zi ham nima deb Digaviga eritaman, olib hamma. Ha? Digaviga olib kiraman man sani. Oh bilan, digavi bugun depoziti yo'q kunda jala o'shanga olib kirmoqchisiz mani. Layk, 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 o'g'lar. Depozit bor. Hamma layk bossin. Xoriga, xori tekin-ku bunga, olib kiraveraman xoriga. Xori 12 gacha yoki? Ha, 12 gacha emas, 1 gacha ham ishlayveramiz. Layk bosamiz, onasini emsin, bosinglar, plishlar. Hamma layk bossin. Mardon bilan ur onasini emsin. Layk bosib gul tashlanglar, go. Ali Manda Mardon 700 kecha man senga odam kirib bor, layk 10 ta urdim, bossin. 5 tasini ur. Nima deysiz, ey? Ali Mardon O'zbekiston kecha xabarchisi. 10 ta urdim, 5 tasini qaytarib ursin хотя бы. 10 ta urdim-ku. 500 ta odam onasini emsin, bitta ham gul yo'q, e. 500 ta odam. Mayli, arzon hafta bozor men uchun zapravka qilmang, kartamni tashlab beraman, o'shanga o'tkazib ham bo'laveradi. Samarqand. Azamat akani yuziga shunaqa gaplar gapirib. Admin qilib kelaman. Maza qilaman-da. Alimardon admin qilib kelaman-da. Ingina chixel, nashmo chixel. Rahmat. Agar zapravkangiz bo'lmasa aytib qo'yavering, nima? Hafta bozor aka. Rahmat shunchalik, hazillashyapman. Davay, 3x ta kim bor? Somsalar yopildi-da aka. Somsa yegani bormaymiz yoki men 3 kundan beri o'zi dietamni buzdim. Bitta ponchik. Boxabar abimmi? Boxabar. Vohani vayas bilmadim. Ko'chaga o'tiradigan joy. Yana 20 talik gul beringlar. Bitta yana bitta ponchik. Ha, vayashbami? Ha. Jilovdor aka, уровень 29, skrit qo'ygan, yutib bering, shuni menga qachab chiqib bering, shot so'rang. Bir 10-15 minut efir qilaman o'zi. Shunchalik oqibatimiz siz bilan ayting. Mani поддержка qiladigan odamlar kami 90, 91, 92, 93, 94, 87, 88. Pulinglar ko'p, pulni boshga bosh urib yotadigan vaqtinglar bo'lsa. 2003-yil takoy qizchani поддержка qilsanglar bo'lmaydimi? Ikkita gul yana ikkita. O'tdik. 30 ga chiqqanimga 30 yil bo'lyapti. Samarqand! 5x. 5x ustiga bosib uradigan bormi? 5x. Shu odam yutqizmaydi. Bosinglar, bitta bosinglar, bosinglar. 3x. Davay jigarlar. Azamat aka, sizga emas. Ey, Kamila Arosh. Kamila 5x ustiga bosib uramiz. Samarqand 5x, 5x, 5x. 3x ta uringlar, bitta onasini emsin. Voy bila, hamma 5x qo'yib yotibdi. Uradigan yo'qmi? Kamila rahmat. 5x. Ko'rinmasmi mana? Nima bo'lyapti menga? Azamat aka rahmat, qo'shilinglar, qo'shilinglar, qo'shilinglar. Sami, voy Sami. Sami, Azamat aka. Voy Sanjik aka rahmat, Umidjon. Uradi, Sami uryapti-de. Olib beringlar shu raund. Ey! Mana shu raund yutaman. Umidjon aka. Yutaman deb o'tiruvdingiz-u. Yutaman. Baliq. Keling. Yutaman Umidjon aka, bosing aka. Turk tarovatiga soling buni. Ko'timni o'zi bilan yutib qo'yaman sizni, ey. Ko'timni o'zi bilan yutib qo'yaman sizni, ishonasizmi? Ko'tingni o'zi bilan yutolmaysan. Mana ko'ting kattalashish kerak uchun. Davay. Davay. Ko'tim bilan yutib qo'yaman. Jigarlar, shuni ko'tirib yutolmaymizmi? Azamat akada bitta ham достойный odami yo'q. Bitta bor edi, u ham yonida o'tiribdi, заправка si yo'q. Vah! Suna Azamat aka basharasi bir kaga Aka, uring, aka, uring, 2 yil bo'ldi-yu. 2 yil bo'ldi aka, basharangiz. Давай. Bir kaga tortmaydi. Nima deding? Nima deding? 1-0 счёт. Nima deding? Yonida o'tiribdi. Заправка si yo'q deding, hozir Tabi betingga 5x berdi. Betingga sherisan. Ikkinchi monitorimizga ana kabel kerak bo'lyapti-da, переходник. Olinglar, nima qilayman? Pul Hamma yo'q. layk bosib tashlasin. O'sha yerdan olish kerak edi, tashlab ber. O'rtoqlar, yana 3 ta odam mana bunaqa оранжевый yurakcha tashlasin, mana bunaqa sami tashladi-yu, shunaqa 3 ta odam tashlasin. 700 ta odam nima bu 200 ta bo'lsin, oilamiz, короче, itarilib katta qilgan. Давай, mana bunaqa oranjda bor, mana 800 ta, bilan 700 ta, ha, давай, давай. Nice, хорош. Mana shundan yana bir ikkita kerak. Hamma layk bosib gul. Давай, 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 давай. Hepinizda. Nigina, o'sha katta ko'tingga sher kirib ketadi hozir, qarab tur. La deb. Uy, voy bola! Nima qilyapti bu? Nima qilyapti bu? Ey, jim o'tiring. Men bilan unaqa Nima qilyapti bu? gaplashmang. Yana bitta, yana bitta, yana bitta. Nima qilasiz? Kalla otasizmi? Asabimni o'ynashadi. 3x ta kim bor? Hozir sher kirib ketadi, katta ko'tingga sher kirib ketadi. Прямо. Ishonmaysanmi? Yo'q, man hech nimaga ishonmayman. Испытание san Ishonmaysanmi? Испытание da o'tib bering. Qarab tur lekin. Seviy o'taylik. O'taylik endi. O'tib beringlar. Сегодня первый день в твоей жизни deb yozib qo'yibsiz. Давай, действие. Unutilmas kun qilib beringlar mana shu. Kamilla, хорош, давай, Kamilla. Kamilla, давай, давай, Kamilla, давай, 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 Kamilla, хорош. Yana ikkita yuring, Kamilla, o'tamiz. Kamilla, yana ikkita, yana ikkita, Kamilla. Yana bitta. Voy jalab. Yana, yana, yana. Oy, yana, yana 100 ta. Voy, amigaska. Kamilla, kech qoldingiz, asalim. Kelasizlarmi? Lobiga? Hozir ko'rasan hozir. Alibanat, ko'zingiz xira ko'radigan bo'lib qoldimi deyman, bunday qilib qarab o'tiribsiz. Ana, ana, hozir to'xtang, Hozir ko'z tinib to'xtang, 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 to'xtang. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Ha, bo'lsin. Nigina, boyagida oyog'ingni ko'tarasan hozir. Прямо. Yo'q, e. Oyog'ingni ko'tarasan. Zaksilar zo'r chiqishiga oyoq Hozir ko'tarish. oyog'ingni ko'tarasan, прямо sher. Gol, lopiga so'l. Давай! Sherni bu yoqqa ursin deyishyapti, bu yoqqa uring. Voy dod. Давай. U yoqqa urmaydi, u yoqqa sher bor bular hozir. Lop! Давай. Ma bila! Alaykum! Ey! Заправка sizda emas, Sirojdamidi? Siroj ko'rganingizga Siroj uryapti sizga. Urdingiz, Telegramdan yozdingiz. Urib bering mana bu yerda sher deb, ustimga uryapti Siroj. Manga Заправка Alibanatni o'zida emasmidi? O'zini nomiga uryapti-ku. Damshini de, damshini chimo вообще. Ha, hay, xudasan emasman, daman zatos. Aytdiki, 30 ga uraman, chiqib keting efirdan dedi. O'ynamang, nega pigi любой bilan javob. Sherdik зато nima Зато честный man olaman. Честный sher man olaman. Alibanatdan kelmadimi sher? Jim o'tiring. Mana kelib o'qi запись ni ko'rasan, Alibanat nomidan degan. Skrinshot qo'ying, ko'rishing. Mana, ha, mana, mana. Alibanat nomidan degan. Alibanat hozir WhatsAppdan yozdi, mana bu yoqqa keling. Pulini to'layapti. Mani sharmanda qilyapti dedi, Siroj borib Pulini urdi. men beraman-ku, nima? Ha, pulini bu beryapti-ku. Qanaqasiga siz berasiz? Siz bunga 5 ta 10 talab sher urgansiz. Bitta sher жалко bo'lmasa kerak shunaqa donatorga. Ochib bu yoqqa. Ha, pulini beryapti-ku. Qanaqa pul ber qismonida? Wi-Fi bu. So 100% efirga ham ko'rsatdik. Onasini esa bir ka odam ko'rsin pulini berganingizni. Skrinshot qo'y. Ana qo'y. Asla пиздец sizlar, bo'ldi, sizlarga gap yo'q. Voy. Pulini berdi mana, Avezov yozyapti mana. Manga вообще farqi yo'q. Man Alibanatni Aytdimmi? nomidan sher ko'rdim. Aytdimmi? Sheriysan dedimmi? Bo'ldi. Xohlasam, Nigina, sanga ham urdirishga aqlim yetadi, ishonasanmi? Yo'q. Ishon. Siroj 5 million jalab ikki kishiga жалко. Bir soniya ichida. Raunddan keyin Nigina, lekin hozir sher olsang bor-ku. Siroj shu raunddan keyin bitta Niginaga ham kiryapti. 5 millionga ya. Ja urmasa kerak, 3:30 ga заправка qilgan. Nigina, topayman pulida. Hazillashma. Ketdi. Счёт 1-1. Mana. Xo'p, mana. Batilni bos. Onasini betimizga sheringizmi hozir? Yo'q, betga emas, shunday o'tur. Mana. Давай, запись qo'y, запись qo'y. Nega запись qo'y? Qo'ymasang ham borku. Yo, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Urmay tur. Batilni bos. Batilni bos. Ha, ana. Bos. Ur! E, to'xtang. To'xtamanglar ha. Basharinglarga uraman. Ur! Ja 30 ga bo'lmasa kerak. Endi isitaynadan bizga ur. Endi isitaynaga. Запись ni teskari qilib aylantirib qo'yib qo'yaman endi. Yuzinglarga mandan she'r deyladim. Chupa chups. Endi ispitaynada bizada ur. Sher Siroj, rahmat, Ali Muhammad, rahmat, lekin shuncha hazil bilan rahmat. Oz chiqasan. Kelib, rahmatda nima Bo'ldi, короче, biza sherdan zerikdik. TikTok yegimiz kelyapti. Onasiga, что-то man bugun qo'yib ketamanmi? Efir o'chiraman agar TikTok olsangiz. Onasi. Mana сразу yoningizga borardim aka, ishoning. Qizlarni telefon qilardim, bo'ldi, ketdik, bo'ldi, ishim tugadi deb. Nima urayapti? Nima urayapti? Ayting unga. TikTok. Hey! Tik taka. TikTok. Tiki taka. Hamma vaqt bossin, o'rtoqlar. Ha. 1200 ta odam bor, shov qilib yotibmiz lekin. Iskana bergana qaranglar. 120 nechiga bo'lib ketadi hozir. Oh bila, hamma hozir Avezov nima ko'ryapti Azamatga deb, hamma Avezov g'iybat qiladi hozir. 3x. Bilmaydi bu yerda Alibanada o'tirganini. Tamshinet, marhamat kun et. Uy bila, 4,5 ming ham poxay, 4,5 mingdan ham uray, onasini emsin, ketsa ketsin. O bila, butun boyib ketyapman man nigina. Bu onasini emsin, ikkita kalyan chaksang ham roziman, kelaver. O'rtoqlarni kala chekmaydi. Vaqtli chakasanmi, amerikanский пирог chakasanmi, kelaver. Belgingizni o'zim вкус imni Bila sikkalida hozir bizani bilan Ilhom. Alibana yuzim. Orqamda Azamat aka. Ha. Ha, o'tolmaydi u beshkadan. Bo'ldi, u 5x qo'ysang o'tolmaydi ular. 50 80 ga подарка ni olib ketamiz hozir. 200 dollar yaxshi edi boya. Shuni ayting, qitiraydi. Ben unga aytdim, 20 ga подарка ber dedim, chiqib ketaman dedim. Bu onasini emsin, isitganini vaqti yo'q, telefon память berib qolaman deyman. Hamma like bossinchi. Nima bo'ladi, like bosgan bilan yetib kelolmaysizlar. Go, lopiga so'raymiz biza. Lop bormi lop, nigina? Maniki 3x. Mana! O'zi, o'shani. Mani she'r bilan aldab qo'ydinglar jalab. TikTok urish kerak edi. Ben shunga ham norozi bo'laman. Jalab. Nima Azamat akani nima joyi ko'p? Biznes qildi. Bir ham ololmay. Nima? Shu bolaga. Aldamang, Jabirka olib o'tirolmasdan o'tiradigan qiz emasman ekan. Ispitanada ikki kavot eding. Siz shuni ham olmayotgandingiz, gadacha. Mana Alibana turib beryapti-ku. San manikini turg'izdingda, oldiga donator bor, puli yo'q deding, заправка si. Siz nimaga mani hozir she'r bilan aldadingiz? Nima bilan alday? Boshqa aldaydigan narsa. Bilan aldash kerak edi. Ha, kelsang hozir boshqacha aldaydi-ki. Odam bor. TikTok bilan aldash kerak edi. 2000 ta odam bo'lib ketdi, onasini emsa. Hamma bizlarga ham bilman. Mani aldab qo'ydinglar. Avezov 10 mingtalik sunduq ham. Ola ketsa ketsin, onasini emsin. 10 mingtalik sunduq ham qo'yasanmi? O'zi aktiv normallik. Aldayapti, mandan odam o'tkazmoqchi. Bekorlarni aytibsizlar. Puli. Aldayapti. Chigara 10 mingta qo'y, men o'zimga uring bilan unaqa. Kerak yo'q, aktiv подарка kerak. Pul kerak. Aldayapti. Kerak o'zi pul. Gelik olishim kerak. Odam nima bo'lyapti, odam nima bo'lyapti, odam. Nega to'rtta odam bor. Nega nechta odam bor, odaming nechta? 1100 ta. Ha, qisqaga 2,5 mingta odam bilan o'tiribmiz. Negina Pepsi ichasanmi? Ana Zuhra ham Yo'q. Ha, unasi. Hamma kelyapti menga. Har kun kirib bitta bitta TikTok urib. Efirda o'tiring o'zingiz mana. Ishlarni qilaylik. Noy bilan. Kuchliroq yo'qmi onasini emsa? Juda qattiq. Заебали. Hamma like bossinchi. Bo'pti. Ke, bo'ldi, efir o'chir, bo'ldi, qorin to'ydi. Qayerga boramiz? Gadaylarga kattaroq ehson tushdi bugun. Ofisda bo'lib turasizlarmi? Ha, bo'pti, kelaver. BMWchang Hozir boraman. kelib bir. Hozir boraman. BMW yo'q. Ha, ona U dedim, bu dedim, aldab she'rini ham oldim ha. Endi ular bilan salom alik qilib borib ovqatlanishga bormasam ahvol og'ir. Bitta ovqatlanish, bitta she'r, jalla. Mayli. O'zi ovqatlanishga chiqmoqchi edim, bir ovqatlanib kelaman. Hamma like bossin. Бля, bo'pti o'rtoqlar, man kelaman, hop. Ko'chaga chiqib kelay. Oyog'imga xunuklik chiqibdi o'zi ham. Mayli o'rtoqlar. Hammaga rahmat. Hay, uyga borib hozir ovqatlanishga o'rtoqlarimni olib olay, o'sha yerdan chiqib nima qilaman deb. Boraman, давай.